Umringizda bir marta bo'lsa ham bu salovatni aytib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni xursand qiling. Fath ar-Rasul kitobida aytilishicha, kim bu salovatni xuftondan keyin 10 marotaba o'qisa, xuddi tun bo'yi o'qigandek savobni oladi. Qabrda yengillik keltiradi. So'roq qiluvchi farishtalar, Munkar va Nakirdan qo'rquvni ham ketkazadi. Kimki bu salovatni har jumada bir marta bo'lsa ham o'qisa, vafot etganlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dafn qilish uchun birga boradilar va o'z muborak qo'llari bilan dafn qiladilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni xursand qiladigan salovat: Allohumma solli ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi al-habib al-mahbub al-al al-qadr al-azim al-ja va ala alihi va sahbihi va sallim. Umringizda bir marta bo'lsa ham bu salovatni